Civan'ım ne? Civan'ım ne? Tavaf vardı. Vay ye. Bu vardı yine. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh azizlar. Sizlardan bitta iltimosim bor. Bilasizlar, hozirgi kunda juda ham ko'pchilik ilm ahllari ham etishyapti, hamma yoqda gapirishyapti. Isrofgarchilik qilmanglar. Umra safaridan kelgan insonlarni ovora qilmanglar deyishyapti. Men ham sizlardan shuni so'ramoqchiman. Men uyimdagilarni ko'rganman. Har xil yoshlilar bor, qariyalar bor oramizda. Ular ozgina qiynalib qolishyapti. Safardan charchab borishadi. Yana charchab borishgandan keyin ertasi kundan uydan mehmon armiydi, bir haftalab qatnashadi odamlar. Yana qo'liga qarab turishadi, to'g'ri. Mozor bosti qilib yoki yaxshi niyatlar bilan hadiyalar olib boramiz. Ko'pchilik shu narsaga berilib ketgandan aeroportdan tushib bilan Abu Saxiyga borib podarkalar olishyotgan ekan-da. Bu gunohlardan poklanib yana bitta yangi bir yolg'on bilan xuddi Madinadan Makkadan olib keldim deb berish bo'lib qoladi-da podarkalarni. Ya'ni bu nimadan dalolat beradi? Odam hech kim ko'p keladi-da, o'shanga hammaga podarka yetkazish imkoni yo'q. Bu yerdan 20 kilogacha yuk mumkin olib borish olmaydi-da, ularni xafa qilgisi kelmay, mehmonni quruq qaytargilgisi kelmaydi-da, o'shanga borib podarkalar o'sha yerdan olishadi. Chunki majbur bo'lishyapti-da, shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun bir kungina borsanglar, bir kun yo'q qilsanglar, eng yaqinlar shunda ham uzoqroq bo'lgan insonlar telefon qilib, hol ahvol so'rab, tabriklab qo'ysanglar, menimcha bo'ladi. Biz qarindoshlarga aytdik, mani do'stlarim, yaqinlarim hammaligi meni tushunishadi. Shunaqa insonlar qolgan atrofimda. O'sha uchun bir kungina menimcha yetadi. Ortiqcha isrofgarchiliklar qilmasdan, hech kim xafa bo'lmasdan biz ham dam olib, o'zimizga kelib, keyin bemalol yana qolgan ishlarimizga yo'l olamiz. Tushunganingiz uchun kattakon rahmat. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmat.